بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ولا عاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أنا الله تعالى من فضل من رحمة الله شعبان آية نهاية مبارك همامز رمضان مبارك بصر. musulmon odam ramazon sharifni kirishligi bilan juda bir qattiq quvonadi chunki bu oyda alloh taoloni mo'minlarga bo'lgan rahmati ularga bo'lgan fazli karami qanchalik katta bo'lishligini biladi mana shu narsani his qiladi albatta xursand bo'ladi faraz qiling bir xonadonga bir pul sarf qilinsa ota utkolmayotgan tomini yopib oldi bir o'n ming so'm sarflab tomini yopib qoldi qanaqa quvonadi katta bir g'amini katta bir tashvishi ko'tarildi xursand bo'ladi lekin oltiga kirgan bolachasiga bu narsa quvonch bag'ishlamaydi chunki uni nima ishi bor tom bilan endi uyga bir besh ming so'mga bitta pilesos olib kelib berdi bu ota ayoli quvonadi ishim yengil bo'ldi deydi lekin boyagi bolaga buni ham farqi yo'q chunki uni nima ishi bor uyni tozalashlik ilan chunki bu bolani qalbi o'ziga xos narsalar bilan boshqa narsalar bilan quvonadi arzimagan ikki ming so'mga bitta velosiped olib beradigan bo'lsa mana shunga quvonadi nimaga desangiz bu bolani qalbida ana shu lasatga bo'lgan muhabbat bor xuddi shunga o'xshagandeka ramazon kirganda bir insonlar bor umuman parvoz palak demak ularni qalbida ramazon yo'q ollohga bo'lgan muhabbat allohga bo'lgan ishtiyoq yo'q o'sha uchun xursand bo'lmayapti yana kimdir kimdir ramazon kelishini intiqil bilan kutadi kelganda quvonadi kimdir yuragi siqiladi xullas ramazonni kirishi siz bilan bizni quvontirayotgan bo'lsa alhamdulillah agar ramazonni kelishligi siz bilan bizga umuman farqi bo'lmayotgan bo'lsa istig'for aytaylik birodarlar istig'for aytaylik chunki 12 ikki ichida hech qaysi oyda ramazon oyida musulmon yetgan fazl marhamat yetmaydi xursand bo'lyapmizmi ramazonga mana inshaalloh mana shu 30 kun barakotli kechalarni barakotli kunlarni avvalgizda o'tiribmiz mana bugundan inshaolloh bir, bir sidhidildan azmi qaror bilan niyat qilaylikki parvardigor ramazon chiqib o'zini gunohlardan tozalagan bandalar qatoriga meni ham qo'shgin mashhur hadis nabiy sallallohu alayhi vasallam minbarga ko'tarilayotib omin -e, dedilar omin omin uch marta takrorladi mana shu so'zini sahobalar bu ominning sababini so'raganlarida mashhur hadis har ramazonda aytamiz lekin tazkira vobidan takrorlaymiz nimaga uch marta omin dedingiz deganlarida payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam birinchida nima dedi nima uchun omin dedi sizni ismi zikr qilinganda sizga salovat atmagan aytmagan odamni burni yerga ishqalsin omin deng dedi jibril men omin dedim demak nabiy sallollohu alayhi vassallamni ismi zikr qilinganda alayhialt vassallam sallollohu alayhi vassallam demagan odam burni yerga qilsin rasululloh sallallohu alayhi vasallam duo qilganlar ikkinchi marta omin deyishligini sababi nima bo'ldi bitta yoki ikkala ota onasi tirik turgan bir farzand shular tiriklik davrida ularni duolarini olib jannatni o'ziga lozim vojib qilib olmagan farzandni burni yerga ish ishqalsin omin deng dedi jibril alayhissalom nabiy sallallohu alayhi vasallam omin dedilar uchinchi omin deyishligini sababi ramazon oyi kelsayu ramazon oyini barakotidan foydalanib ibodat bilan shug'ullanib o'zini gunohlarini ketkizib o'zini jannatiylar qatoriga qo'shib olmagan odam xor bo'lsin burni yerga ish qalsin omin deng dedi jibril alayhissalom nabiy salllohu alayhi vasallam nima dedilar omin dedilar mana shunday bir barokatli birodarlar barokatli muborak oyda turibmiz qadriga yetaylik qayoqdan bilasiz ehtimol oxirgi ramazondir bu siz uchun shu savolni o'ziga bering ehtimol oxirgisidir chunki bu oyda qilingan amallar boshqa oyda qilingan amallardan yetmish barobar savobi ko'p bo'ladi bu oyda qilingan nafl ibodatlarning ajri farz amallarni ajri bilan barobar bo'ladi g'animat bilaylik g'animat bilaylik ramazon ro'zasi olloh taolo qur'onda staillakum tattakun sizlardan avvalgilarga ya'ni avvalgi ummatlarga farz qilinganidek sizlarga ham ro'za tutishlik farz qilindi shoyat taqvodor bo'lsanglar shart bitta taqvo sifatini o'zimizda paydo qilishlik agar biz yesak yemasak ichmasak kunduzi aloqadan tiyilsaku ammo g'iybat til zinosi ko'z zinosi boshqa gunohlardan tiyilmasak nabiy sollallohu alayhi vasallam aytganlar rubba soimin aytganlashunday ro'za odomlar bordgan yani rasululloh sallalloh alayhi vasallam ularni ro'zadan topgan foydasi och qolganiyu chanqagani ularga ajri yo'q chunki boyagi yeyish ichishdan aloqadan tiyildi ammo boshqa gunohlardan tiyilmadi demak taqvo sifati topilmadi bu odamda demak bu odamni ro'zasi ro'za emas yana shunday bir namozda qoin bo'ladigan insonlar bor ularni namozdan topgan narsasi uyqusidan qolgani xolos shuning uchun yemayapmiz ichmayapmiz aloqadan tiyyapmizmi yani endi bu ommani ro'zasi hamma shunaqa ro'za tutadi ommatu ommadan odamlar shunaqa ro'za tutadi yani endi xos odamlarni ro'zasi bor ikkinchi soti ro'za bu xos odamlar kim desa yemaydi ichmaydi aloqa qilmaydi va a'zolarni ham ro'zasini tutadi ko'zini tiyadi qo'lini tiyadi bu ikkinchi endi eng oliy ro'za kim desa ro'zasi bular yemaydi ichmaydi aloqa qilmaydi ko'z qo'l oyoq a'zolarni ro'zasini tutadi hamda qalb ro'zasini ham tutadi ua bular, bular gunoh qilishlikni hayoliga ham keltirmaydi biz mana shu ro'zaga harakat qilishligimiz kerak qalbimiz musaffo bo'lsin gina kudurat hasad shunga o'xshagan dardlar qalbimizda bo'lmasin ramazon oyi g'animat voy qaranglard <laughs> akalar mana shunday qilib do'ppini bitta aylantirsak bir yil bir yil o'tibdi yanachi şey, yarim aborot qilaylikda haj bo'layotgan bo'ladi umr juda tez o'tyapti e'tibor beringlar e'tibor beringlar shuning uchun g'animat uchun g'animat nabiy sollallohu alayhi vasallam siz bilan bizga ro'za tutishlikni mana parvardigorini kitobidan o'qib farz ekanligini bayon qildi ro'zani orqasida hikmatlar juda ko'p bizgachi ro'za tutsang anaqa bo'lasan ro'za tutsang manaqa bo'lasan degan dunyodagi manfaatini eshitib turib tutmaylik ro'zani juda ko'p manfaatlari bor ayrim hikmatlarni aytib o'tamiz kifoyalanamiz ro'za olloh taolo uchun qilingan eng ulug' ibodatlardan hadis huddisida alloh taolo aytgan odam bolasini hamma qilgan amali o'zi uchun faqat ro'zasi men uchun mukofotini faqat o'zim beraman dedi undan keyingisi eng katta axloq maktabi ramazon ro'zasi nafsni sindirishlik uchun olib boradigan eng katta jang nafsni tarbiya qilishlikni eng katta jangi ro'za orqali inson omonatdorlik degan sifatini o'zida rivojlantiradi hech kim ko'rmayotganda ham olloh ko'rib turibdi degan ehson degan sifatni o'zida paydo qiladi ro'za orqali mana endi inson sog'lom bo'lishiga aytilingan sumutasiu degan nabiy sollallohu alayhi vasallam ro'za tutinglar sog' yurasizlar voy zo'r dori bu faqat sog'likni ehtiyot qilish emas kasalliklarni davolashlik ham zo'r dori ei nechi pul dey nechi pul ketadi ro'za tutgan bitta ukolni palon pul desa shunda dori bo'lar ekan yana qarang shuni ham qilib ko'raylikchi deydi tabib ham sizga qanaqa rezultat berar ekan deydi bitta ukolini palon pulga bitta tabletkasini falon pulga olib yeydi ammo ro'zachi hozirgi kunda ham mana yani, zamonaviy tabobat ana yani, shu dorini hadeb say organizmni o'zini o'zi davolashligiga yo'l ber kamroq ye ro'za tut och qolsang organizming o'zini o'zi davolaydi degan yangi uslubda aytyapti ha nab layhiasalam bir ming to'rt yuz yil burun sumu deb qo'ygan ekanlar ro'za tutinglar sog' bo'lasizlar ikki og'iz gap qar arab tilida ikkita suikkita so'z ikkita so'z ro'za tutinglar sog'lom bo'lasizlar yana boyagi aytganimni qaytaraman gapimni biz sog' bo'lish uchun ro'za tutmaymiz biz Alloh bizga buyurganligi uchun tutamiz u yoqda keladigan hikmatlar Alloh taoloning bizga bergan fazli inson ro'za tutishlik bilan havoyi nafsini shunday bo'g'zidan oladi chunki doim nafsingiz xohlayogan ishni qilaverishligingiz bilan nafsingizni quliga aylanib qolasiz to'g'rimi endi nafs qayerga olib boradi <innesi> <laughs> albatta nafs insonni yomonlikka boshlaydi qarangdi dinimiz nimaga buyurgan bo'lsa nafs shuni xohlamaydi ramazonni foydalaridan ramazon ro'zasini tutar kanmiz shaytonni bo'ynini qayriymiz chunki bilasizlar payg'ambarimiz allallohu alayhi vasallam aytganlar insonni qon tomirlarida yurishlikka alloh taolo ruxsat bergan shaytonga shundaymi mana shu ovqatni oz yeyishlik bilan mana shu tomirlar qisqarar ekan shaytonni yuradigan yo'li ham qisqaradi va har bir holatida mo'min odam alloh taolo uni kuzatib turishligini his qilib turadi yolg'iz uyga kirasiz muzdak suv turadi chanqagansiz hech kim ko'rmaydi nimaga ichmaysiz nimaga ichmaysiz kim to'sayapti bir ho'plam bir ho'plam ichib oling kim ko'rib o'tiribdi ertaga bir ho'plam ichasiz nima endi o'n olti soat ro'za tutagan ekan dinimiz yengillik ustiga qurilganu yassir al tassir degan payg'ambarimiz dinni yengil qilinglar bir ho'plam nimaga ichmaysiz endi maza qilasiza ichmasdanchi a yomon maza qilasiz chunki nafsni sindirganligingizdan shaytonni bo'ynini uzganlingizdan xursand bo'lasiz qarang o'zingizni qiynab maza qilasiz nima uchun bo'lyapti bu ish allohni roziligi uchun bo'lyapti va oxirida aytamiz inson bolasi o'zida farishtalarda bor bo'lgan sifatlarni ham bir muddat paydo qiladi farishtalar yemaydi farishtalar ichmaydi farishtalarda erkak ayolli aloqasi yo'q inson bo'lib turib mana shu bir tabiiy g'arizalari bor bo'lib turib mana shunga ehtiyoji bo'lib turib o'zini ixtiyori bilan bu narsalarni man qiladida va parvardigorning farishtalarda bor bo'lgan sifatlarni o'zida bir muddat paydo qiladi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan abu xurara roziyallohu anhudan rivoyat qilingan hadis rasululloh aytadilar meni ummatimga ta alloh taolo ramazonda besh hislatni berdi boshqa biror bir avvalgi ummatlarda bu narsa bo'lgan emas siz bilan bizda bor bu narsa fami rihi misk ro'zadorning <laughs> og'zida chiqqan hid ollohning nazdida mushk ambarning hididan ko'ra xushbo'yroq qani xunuk narsa o'zi odam ovqat yemaganda og'zidan bir <laughs> noxush hid keladi ammo olloh uchun tutib qiyanayotgan <laughs> kishini og'zidan chiqayotgan <laughs> noxush hid ham olloh uchun mushk ambarni hididan yoqimliroq bo'ladi ularga ro'zadorlarga to iftor qilgunlariga qadar maloikalar istig'for aytib turadi farishtalar siz bilan bizni gunohimizni olloh kechirishligini duo qilib so'rab turadi uchinchidan olloh azza va jalla har kuni jannatga aytadi solih bandalarim mashaqqat va ozorlardan qutulib senga kelishlariga oz qoldi deydi to'rtinchidan u kunda shaytonlarning ashaddiylari zanjirband qilinib boshqa payt qilib yurgan ishlariga erisha olmaydilar beshinchidan ramazonning oxirgi kechasida ro'zadorlarning gunohlari mag'firat qilinadi yani, mana o'sha ramazonni birinchi kechasida o'tiribmiz ramazonning oxirgi kechasida ro'zadorlarning hamma gunoh kechiladi birodarlar bir yilda to'planib qolgan bo'lsa gunohlarimiz aniq ishonaylik aniq ishonaylik alloh taolo yuvib tashlaydi shunda yo rasululloh Demişu, işte, attılar, tügetse, u qadr kechasida bo'ladimi shu ish deb so'rashdi payg'ambarimiz aytdilar yo'q xizmatchi qachon ishini tugatsa uning haqqi to'la qilib beriladi dedi bugungi ro'zani tutdingmi iftor vaqti bo'ldimi bir kunlik ro'za tugadimi alloh taolo gunohni yuib kechiraveadi gunohni yuvib kechiraveradi kim ollohni rahmatiga magfiratiga muhtoj emas demak mana shunday bir muborak oyning muborak birinchi kechasida o'tiribmiz kelinglar bir o'zimizga bir ahd qilaylik taravu namozlarni birortasini qoldirmaylik qur'on tilovatida hozir bo'laylik agar o'qishni bilmasak toqatimiz bo'lmasa o'rganmagan bo'lsak eng kamida somey bo'lib mana shu savobga ega bo'laylik chunki qiyomatda inson bitta subhanallohni savobiga muhtoj bo'ladi bitta savobga ana shu qadr kechasida turmaganligiga taravularda turmaganligiga inson qattiq pushaymonlar deydi mana birodarlar o'zimizga bir ahd beraylik va'da beraylik inechi yoshlar mana haqiqiy ro'zadorlar sinoladigan kunlarda tutyapmiz hamda aytinglar kuch quvvatga to'lgan paytinglarda keldi mana shu kunda tutdingizmi endi qishda tutish bahorda kuzda tutish hech narsa emas mana o'zimizni sinaydigan payt keldi o'zimizni sinaydigan payt keldi uddasidan chiqamizmi yo'qmi <laughs> alloh taolo bu oyna hammamizga barokatli qilgan bo'lsin hammamizga alloh taolo sabr bersin amallarimizni qabul qilsin davomiy qilsin hamda ixlosni bergan bo'lsin aqulassalmu alaykum va rahmatullohi va barakatuh